ali ibn Abi Talibning qatl qilinishi havolilardan uchtasi jamlandi bular abdurohmon ibn muljim burok ibn Abdullah at tamimi amr ibn bakr at tamimi ular uchalasi o'tirib o'zlarini qatl qilingan birodarlarni eslashdi nahravonni Nahilani, havorijlardan qatl qilinganlarni yodga olishdi ularga rahmlari keldi so'ngra aytishdi işte. agar biz jonimizni sotib anavi zalolat boshliqlarni qatl qilsak yurtni ulardan xalos qilsak birodarlarimizning uchlari va qasoslarini olsak ibn mujum aytdi men alini o'ldiraman burok aytdi men moyani qatl qilaman amri ib bakr aytdi men amriblosni o'ldiraman va'dasidan qaytmaslikka ikkilanmaslikka bir birlariga va'da berishdi va'dasi ustidan chiqishga yoki shuni ustida o'lib ketishga allohni nomiga muhallas qattiq qasamlarni ichishdi qilichlarni olishdi o'zlariga bir kunni belgilashib oldi ramazonning o'n yettinchi kechasida uchalasi bir vaqtda uchala kishini qatl qilishligi kerak uchalasi ham maqsadiga qarab ketdi shart sharoitni o'rganishlikka kirishishdi in ibn muljum ham mana shu belgilangan vaqtdan ertaroq kofiga keldi o'zini bu niyatini hatto o'zidaqa bo'lgan havolijlarga ham bildirgani tamomiy maxfiy qildi kunlarni birida masjidda kofaning masjidida o'tirishar ekan yig'ilishib nahravon kunini eslashdi birodarlarni eslab yig'lashdi ali ibn abi tolib ularni masjiddan man qilmagan edi qaranglar shu vaqtda ana yani shu havorislarni orasida qator bitta shu ismli bir ayol bor edi nahravon kunida uni otasini va inisini Ali alib nabi tolib qatl qilgan edi ularni qatl qilgandan keyin masjidga kirib e'tiqo o'tirib olgan edi qarang ibodat namoz tilovat taqvo muammo emas bular uchun alim naioli ularni masjidda o'tirishiga qarshilik qilmagan edi bu majlisga ayol kishi ham kelib qo'shildi bu yenge. ibn qaton bin qatoms ko'rib bu ayol judayam chiroylii esi boshidan tushdi nimaga kofga kiygan ham chiqarib qo'ydi unga uylanmoqchi bo'ldi maqsadini bildirdi qato bitti shu juna ibn muljimni ham hai ekanligini u ham ali abi tolibni yomon ko'rishini bilib rozi bo'ldi uchta shartni qo'ydi mahriga uch mingdar ham beradi ikkinchi sharti bitta xodimni beradi uchinchi sharti alib abi tolibni qato qiladi ibn Muljim mujm roziman ularni senga beraman vallohi kofaga faqat alini qatl qilish uchun kelganman dedi unga uylandi har kuni erini shijoatlantiradi alini o'ldir alini o'ldir ibn muljum vaqti kelganda munosib payt bo'lganda deb javob berardi qaton eriga yordam berish uchun ikkita odamni boshlab keldi ular vardon bittasi ikkinchisi shabib al haruri ibn Muljim shabibga aytdi senga dunyoyu oxiratda eng sharafli bo'lgan ishni işte, xabarni beraymi dedi nima ekan u ish dedi alining qatli dedi endi ular uchun ali ibn abi nabitolibni qatl qilish shunday sharafli ish shabib bunga seni onang yo'qotib qo'ysin bu oson ish emas qanday qilib amalga oshirish mumkin dedi ibn men uni yurish turishini o'rganib chiqdim har kuni soqchilar bilan bomdoddan avval masjidga keladi masjidga ke, soqchilardan avval keladi soqchilar tashqarida qoladi shunda hujum qilib uni qatl qilamiz dedi agar uni qatl qila olsak qalblarimizni shifolagan va o'shimizni olgan bo'lamiz agar qatl qilisak bas ollohni huzuridagi narsa dunyodagi narsadan de ko'ra afzalroq aniq bo'ladida o'zini haqligini shabib ibn mujumga senga voy bo'lsin aliydan boshqasi bo'lganda oson bo'lardi bu ishdedi axir u islomga birinchilardan bo'lib kirgan bo'lsa rasulullohga ki yaqin bo'lsa shuni bilmaysanmi uni qatl qilganiga ko'nglim bormayaptide ibnmuju axir nahravonda kimlarni qatl qilganini bilmaysanmi shabib bilaman dedi ibn muljum aytdi solih birodarlarimizni qatl qilgani uchun biz uni qatl qilamiz dedi shabib uni so'zidan qanoatlandida ali ibn abi abitolibni qatl qilishga rozi bo'ldi va'dalashilgan kun keldi barak u abu sufyonni qatl qilishi kerak edi u shomga borgan masjidni oldida abu sufyonni kutib turdi moviya abu sufyon namozga chiqib kelishi kerak yonida qo'riqchilari ham bor barak moviya chiqqanda xuddi namozxonlarga o'xshab odamlar orasida yurib bordida to'satdan oldiga otilib chiqib soqchilardan o'tib moviya zarba berdi berd moviya chap berdi biroz jarohatladi soqchilar unga tashlanib uni qatl qilishdi shunday qilib moitirik qoldi amir ibn bakr u amribin osni qatl qilishligi kerak edi amr ibn bakr ham berkinib turdi xuddi avvalgilarga o'xsha masjidga kelayotganda qatil qilishni reja qildi ular uchalasi yani ham bir vaqtda kelishgan edi bomdod vaqtiga u ham boshqa namozxonlarga o'xshab masjid oldida odamlarni orasida turdi amr ibn ibnos o'zini soqchilari bilan birga yaqinlashib kelishiga to'satdan hujum qildida amr amiri ibosga qilich bilan zarba berishga yo'l topdi va amr ibn amriibosni qatl qildi odamlar ushlab olishdi işte. shunda ajib ish berdi o'lgan odamni yuzini ochib qolashguvdi bu amr ibdul osni noibi edi shu kuni amr ibul os betob bo'lib og'rib namozga o'tishlikka o'zini noibini chiqargan amr amrii bakir shu yerda o'lgan kishini amr ibdin os emasligini ko'rib o'zini mashhur so'zini aytdi keyinchalik uni bu so'zi zarbi masal bo'lib ketdi men bir ishni ko'zlagdim olloh boshqa narsani ko'zlagan uni bu qilgan ishi uchun qatl qilishdi abdurahmon ibn muljum u alib qatl qilmoqchi edi ramazonni o'n yettinchi kuni keldi İbni Mulcim, özünü iki şerge bilen ke bilen ibn muljum o'zini ikki sherigi bilan tunni masjidni a kelishdi vardon bilan habib xuddi qiyomi layil o'qiyotgandek bo'lishadi toki aliboi kirib kelayotganda eshiklarga borib turishsa odamlar har xil gumonga bormasin deb tuni bilan namoz o'qishdi endi ali ibn abi tolib kiradigan paytda namozdan bo'shab ana shu xalifa kirib keladigan joyda devorga suyanib kuraklarini devorga suyab kutib turishdi tong ali ibn abi tolib masjidga qarab chiqdi yonida soqchilari yani, ham bor endi haligilar uchalasi namozini o'qib bo'lishib kutib turishdi ali ibn abi tolib masjidga kirdida shu yerda o'tirganlarni bir namozga shijoatlantirishlik uchun ovozini baland qilib assola assola deb kirib keldi masjidga kirishi bilan shabib o'rnidan turdida ali ibn abi tolibni boshiga zarba berdi uni zarbasi ali ibn abi tolibi boshini bir chekkasini shirib o'tdi ibn muljum o'rnidan zudlik bilan turib qilichi bilan zarba berdi ali ibn abi tolibni boshiga sanchilib qoldi va payg'ambarimiz xuddi sifatlab berganidek mana shu jarohatdan oqqan qon alini soqolini bo'yadi ibn muljum qichqirdi la hukma illa lillah laysa laka ya ali ashabik hukm qilish faqat Allohning haqqi ey ali seni ham haqqi emas seni ashablarning ham haqqi emasdi ibn abi tolibni boshiga mana shunday zarba berildi qilich boshiga sanchildi lekin ali ibn abi tolib shu yerda vafot etmadi ibn muinni tutib işte. olishdi uni meni oldimga olib kelinglar dedi dedili vaardan qochib qoldi unga hazromobdlik bir kishi yetib borib uni qatl qildi shabib esa orada ko'tarilgan g'alag'ovurdan foydalanib qochib ketishga imkon topdi uni topolmay qolishdi ammo ibn muljimni tutib olishdi ali roziyallohu anhu juda ibn hubayro in abi vahdni bomdod namoziga imomlikka o'tishga budiassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh